kabatullohdagi namoz o'qilishini ko'rsangiz imom janoblari turadilar qo'lni bog'lab olgan shundoq turishadida hali fotihani boshlamasdan boshlanadi mana shu yo ya yolg'onmi bir ko'ringlar kabaulld o'qilayotgan namozni namoz o'qiyapti mana shundan fotihani o'qib bo'lgunigacha kamida to'rt besh marotaba soqolni silaydi biroz haligi yig'latadigan oyat karimalar kelsa bundoq olib turib ro'molchasi bilan artib artib solib qo'yib yana o'qib ketaveradi shu namozmi shuning uchun balki kabatulloda uch million odam yig'lab duo qilyapti qabul bo'lmayapti nimaga sahob ikromlarni bittasi o'qisa qabul bo'lar edi vali zotlarni bittasi o'qisa qabul bo'lar edi uch million odam hajga borib yig'lab duo qilib namoz o'qiyapti qabul bo'lmayapti nimaga chunki haligi gap bizni qora ko'zlarimiz ham kabatullo imomi namoz o'qiyotganini ko'rib oladida unaqa tortadi turgandan keyin futbolkasini tortadi shimini tortadi rukuga borayotganda stajidan bor shimini tortib oladi soqoli yo'q bo'lsa ham soqolini qashiydi o'zicha qichmasa ham bir joyini qashib ko'radi nimalardir qiladi nimaga chunki kabatullohni imomga tahlid qilyaptida biror bir joyda yozilganmi birorta oyat hadis birorta fix kitobida bormi kabatullohda imomgarchilikka o'tayotgan odamga qarab namoz o'qing degan ko'rsatma bormi